Assalomu alaykum, hurmatli YouTube foydalanuvchilari. Alo. Bugun yana bitta obyektimizni boshladik, betonni quyib tugatdik. Shuni sarf xarajatlarini sizlarga hozir hisob kitobini qilib bermoqchiman. Qisqa va lo'nda qilib. Bugungi число 30 mart 2025 yil. Mana hozir to'rtta xona uyga beton quyildi. Buni размер lari. Mana bunisi 8 ga 3,5, 4,5 ga 3,5, 4 ga 3,5, oxirgisi 5 ga 4 bo'ldi. Bu yerga biz seminni kilosini 500 so'mdan olib keldik. 5,5 tonna beton ketdi, semin ketdi. 3 moshina shag'al olib kelindi, bir moshina щебёнка olib kelib aralashtirib quyib yuborildi. И 260 metr armatura olib keldik. Armatura Bekobodniki 14lik 11 mingdan olindi. Hozir shuni hammasini sarf xarajatlarini qilib chiqazib beraman. Xudo xohlasa, g'ishini urganda g'ishini nimadan uriladi, qanaqa xomashyo ketadi bunga, bularni ham hammasini chiqazib, qisqa va lo'nda qilib sizlarga обзор ini qilib borishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Hop, подушка si 60 ga 30 dan boshlangandi. Yer past balandligini hisobiga oxiriga borganda, managa kelganda mana 60 ga 50 ga chiqib ketib qoldi. Hop, narxi armaturalarni karkas qilib to'qish hammasi ichida, tepasidagi lentasi narxi 45 ming so'm. 40 ga balandligi 50. Mana shu ish, xudo xohlasa, mana bu yog'ini g'ishini uramiz, сейсмопояс kolonnasini quyib, bitta qisqacha qilib обзор ini qilib beramiz. Osmonimiz musaffo bo'lsin, hammamiz uyimiz tinch bo'lsin, topganimizga xudo Alloh barakasini beraversin. Mana shu yerda hozir hamma расход lari bor, tashlab qo'yaman, ko'rib hisob kitob qilib bo'laverasizlar.